Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Sizlarni yana bir video darsligim orqali ko'rib turganimdan xursandman. Ushbu video darsligimizda organizmda kechadigan energetik almashinuv reaksiyalarini ko'rib chiqamiz. Tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshladik. Energetik almashinuv haqida tushuncha hosil qilish uchun biz avval metabolizm jarayoni haqida, ya'ni organizmda kechadigan moddalar almashinuvining bosqichlari to'g'risida biroz tushunchaga ega bo'lishimiz kerak. Metabolizm ba'zi bir darsliklarda 5 ta qismdan iborat, ba'zi bir darsliklarda esa 3 ta qismdan iborat deyiladi. Keling, mana shu ikkala qismlarni ham ko'rib chiqamiz. Demak, metabolizmning 3 ta bosqichi. Bular kirish, oraliq bosqichi va chiqish bosqichlari. Kirish bosqichi o'z navbatida 2 ta jarayondan iborat. Bular organizmga tushgan ovqatning hazm qilish sistemasida fermentlar ishtirokida parchalanib, qonga so'rilishigacha bo'lgan jarayonlardir. Kirishning ikkinchi qismi bu oziqaning qon orqali to'qima va a'zolarga yetkazilishi. Demak, kirish bosqichi bu ovqat hazm qilish a'zolarida va qon aylanish sistemasida moddalarning yetkazilishi bilan amalga oshadi. Oraliq bosqich bu hujayralarda amalga oshadigan bosqich. Oraliq bosqich ham 2 ta qismdan iborat. Bular organizm uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarning sintezlanish reaksiyalari, ya'ni assimilyatsiya bo'lsa va keyingisi mana shu organizmda hosil bo'lgan mahsulotlarning parchalanib, organizm uchun kerakli bo'lgan energiyani hosil qilish uchun kerakli bo'lgan jarayon dissimilyatsiyalardir. Va oxirgi chiqish bosqichi bu ayrish organlarda kechadi. Assimilyatsiya va dissimilyatsiyaning natijasida hosil bo'lgan qoldiq mahsulotlar organizmning ayrish a'zolari, buyrak, teri, o'pka va ichaklar orqali tashqi muhitga chiqarilib yuboriladi. Demak, metabolizm mana shunday bosqichlardan iborat bo'ladi. Endi biz aynan energetik almashinuv, ya'ni dissimilyatsiya reaksiyalarini ko'rib chiqamiz. Energetik almashinuv o'z navbatida yana quyidagicha nomlar bilan ataladi. Bular katabolizm va dissimilyatsiya. Mana shu 3 ta so'z ham bir xil ma'noni, ya'ni organizmdagi energetik almashinuv reaksiyalarini bildiradi. Energetik almashinuv 3 ta bosqichdan iborat. Ularning birinchisi tayyorgarlik bosqichi, hazm qilish a'zolarida kechadi. Ikkinchi bosqich kislorodsiz bosqich yoki anaerob glikoliz bosqichi ham deb ataladi. Bu sitoplazmada kechadi. Uchinchi bosqich kislorodli aerob bosqich bo'lib, bu mitoxondriyada kechadi. Demak, birinchi tayyorgarlik bosqichi. Tayyorgarlik bosqichi organizmning ovqat hazm qilish a'zolarida kechadi. Agar organizm yuksak tuzilgan ko'p hujayrali bo'lsa, agar bir hujayrali organizmlar bo'lsa, hujayra lizosomalarida amalga oshadi. Bu yerda qanday jarayonlar amalga oshadi? Tayyorgarlik bosqichida yuqori molekulal oqsillar aminokislotalarga, lipidlar glitserin va yog' kislotalariga, polisaxaridlar esa monosaxaridlarga parchalanadi. Oddiy qilib aytganda, yuqori molekulali birikmalar kichik molekulali monomerlarga aylanadi. Va bu jarayonda juda ham kam miqdorda energiya hosil bo'ladi. Bu energiyaning barchasi organizmdan tashqi muhitga issiqlik sifatida tarqalib ketadi. Tayyorgarlik bosqichida mana shunday jarayonlar amalga oshadi. Navbatdagi bosqich bu kislorodsiz, ya'ni anaerob bosqich. Bu bosqich hujayra sitoplazmasida kechadi. Bu bosqichda sitoplazmada kichik molekulal birikmalar, ya'ni tayyorgarlik bosqichida hosil bo'lgan kichik molekulal organik birikmalar kislorodsiz sharoitda fermentlar ishtirokida parchalanadi. Masalan, bir molekula glukoza parchalanganda organizmda 2 molekula sut kislota hosil bo'ladi va mana shu glukozaning parchalanishdan chiqqan energiyaning ma'lum qismi 2 molekula adenozin trifosfat, ya'ni ATFda to'planadi va ATFning miqdoriga yarasha 2 molekula suv hosil bo'ladi. Demak, bu yerda umumiy hisobda 200 kJ energiya ajraladi.
Bu energiyaning 80 kilojoul hujayrada toplanadi. Ya'ni har bir ATF molekulasi 40 kilojouldan energiya toplaydi. Bizda esa 2 ATF hosil bo'ldi. Har bir ATF 40 kilojouldan to'plaganda umumiy 2 ATF 80 kilojoul energiya hujayrada toplanib qoladi. Ya'ni hujayraning hayotiy jarayonlarini amalga oshirish uchun qolgan energiya esa, ya'ni 120 kilojoul energiya organizmdan tashqariga issiqlik sifatida tarqalib ketadi. Ya'ni termoregulyatsiya jarayonlari uchun. Demak, kislorodsiz bosqich mana shunday reaksiyadan va mana shunaqa jarayonlardan iborat bo'ladi. Keyingisi, ya'ni 3-chi bosqich kislorodli aerob bosqich. Bu bosqich hujayraning mitoxondriyasida kechadi. Bu yerda sitoplazmada anaerob sharoitda hosil bo'lgan mahsulotlar mitoxondriyada kislorodli sharoitda parchalanadi. Masalan, bizda sitoplazmada 2 molekula sut kislota hosil bo'lganda, ya'ni 1 mol glyukozadan. Mana shu sut kislotaning 6 molekula kislorod ishtirokida aerob sharoitda parchalanish natijasida 6 molekula karbonat angidrid va 36 ta adenozin trifosfat ATF hosil bo'ladi va 42 ta suv ajraladi. Bu yerda suvning 42 ta suvning 36 tasi ATFning hosil bo'lishi natijasida ajraldi. Qolgan 6 molekulasi esa sut kislotadan hosil bo'ldi. 42 ta suvning demak 36 tasi ATFdan, qolgan 6 tasi esa sut kislotaning parchalanishidan hosil bo'ldi. Demak, umumiy hisobda bu yerda 2600 kilojoul energiya hosil bo'ladi. Mana shu hosil bo'lgan energiyaning 1440 kilojouli 36 ta ATFda to'planadi. Ya'ni har bir ATF 40 kilojouldan energiya to'plaganda 36 ta ATF 1440 kilojoul energiya to'playdi. Qolgan energiya esa, ya'ni 1160 kilojoul energiya organizmdan tashqi muhitga issiqlik sifatida tarqaladi. Termoregulyatsiya jarayonlarini amalga oshirish uchun kislorodli bosqich mana shunday tartibda amalga oshadi. Energetik almashinuvning umumiy, ya'ni 1 mol glyukozaning to'liq anaerob va aerob parchalanishini biz ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu quyidagicha bo'ladi. Anaerob reaksiya mana shunday tartibda edi. Ya'ni 1 mol glyukoza parchalandi, 2 molekula sut kislotasi hosil bo'ldi va 2 ta ATF, 2 ta suv ajralgandi. Aerob reaksiya, ya'ni mitoxondriyada kechadigan reaksiya quyidagicha edi. Sitoplazmada hosil bo'lgan 2 ta sut kislota mitoxondriyada kislorodli parchalanib, 6 ta karbonat angidrid, 36 ta ATF va 42 ta suv hosil qilgan edi. Umumiy reaksiyada esa 1 mol glyukozaning to'liq anaerob va aerob parchalanish natijasida 6 ta karbonat angidrid, 38 ta adenozin trifosfat va 44 molekula suv hosil bo'ladi. Umumiy hisobda esa 2800 kilojoul energiya ajraladi. Ya'ni 200 kilojoul anaerob sharoitdan 2600 kilojoul aerob sharoitda, umumiy 2800 kilojoul energiya. Bu energiyaning 1520 kilojouli 38 ta ATF molekulasida to'planadi. Qolgan qismi esa, ya'ni 1280 kilojouli organizmdan tashqi muhitga issiqlik sifatida ajraladi va termoregulyatsiya jarayonlarida qatnashadi. Energetik almashinuvning 2-chi va 3-chi bosqichlari mana shunday umumiy reaksiyadan iborat bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga obuna bo'ling. Navbatdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.